kunlar soviy boshlashi bilan aholida bu yil gaz yaxshi bo'lsin-da degan hadik va xavotir paydo bo'ladi. Chunki hamma ham qishning sovuq kunlaridan issiqqina uyda sog' omon bahorga chiqishni istaydi. O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi esa yurtimiz ahlini issiqlik energiyasi manbai bo'lgan gaz bilan uzluksiz ta'minlashning turli choralarini ko'rishga harakat qilmoqda. Ammo bu ko'pchilik hamyurtlarimizning e'tiroziga sabab bo'lyapti. Ayniqsa 2020-yilning 1-noyabrdan xo'jalik yurituvchi subyektlar, jumladan umumiy ovqatlanish korxonalari, kafe, restoranlar uchun joriy etilgan tabiiy gazdan foydalanishga doir cheklovlar bo'lishi haqidagi xabarlar tadbirkorlar noroziligiga sabab bo'ldi. Hamkasbimiz Nargiza Bobojonova masalaga oydinlik kiritish maqsadida mavzuni o'rgandi. Agarda noyabr oyidan gaz ta'minotidan gaz uzilishi uchun bizaga qaror chiqsa, biz bunga hali tayyor emasmiz. Birinchidan ishchi o'rinlarimiz qisqaradi. Ikkinchidan bizani tushumimiz ham ancha kamayadi. Bizning korxonamizda 300 tadan 350 tagacha odam ishlaydi. Agarda gaz bir kun uzilsa, ular hammasi ishsiz qoladi. Davlatga tushadigan tushum ham to'xtaydi. O'tindan yoki elektronikadan biz foydalanmaymiz, faqat gazdan. Shu agar gaz o'tsa shu ancha bizga ta'siri bo'ladi. Tadbirkorlar bilan suhbatlasharkanmiz, ularning manfaatlari poymol qilinyapti degan xulosada O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi mutasaddilaridan izoh oldik. Ulgurji iste'molchilar, ya'ni biznes subyektlari bilan qilayotgan shartnomalarda maxsus punktlari bor. Ko'rsatib o'tishim mumkin. Bu yilda iste'molchi zaxira yoqilg'i turidan foydalanishni ko'zda tutishi va uni yetarli miqdorda, ya'ni 3 oydan kam bo'lmagan muddatga shakllantirishi shart. Ya'ni o'sha hamma ulgurji iste'molchilar, biznes subyektlarining o'zini xabari bor bu narsadan, chunki xabar bo'lmasa shartnomalarni ko'tarib o'qib ko'rishligi mumkin. Umumiy ovqatlanish joylarining deyarli barchasidagi har bir qozon gaz foyli qaynayotganini hisobga olsak, endilikda tadbirkorlar o'tin o'choq qilib yurishadimi degan savol bu xabarni eshitgan har kimning xayolidan o'tishi tabiiy. Biroq cheklov deganda nimani nazarda tutyapman? Men bularni umuman uzib qo'yamiz deb aytganimiz yo'q. Masalan, bu yerda kim tezakka, ko'mirga, o'tinga o'tgan deyilayotgani yo'q. O'sha gaz balon sotib olinadi, gaz balon ichiga suyultirilgan gaz to'ldirishadi. Mavjud bo'lgan ichkarida oshxonasidami yoki boshqa joydami bo'lgan gaz turbasidan tabiiy gaznikini uzib turib, maxsus shlankalar orqali o'sha gaz balonni oshxonasiga o'lib ishlatiladi, nima muammo yo'q. Suyultirilgan gazdan foydalanish biz uchun qanchalik erish tuyulmasin, xorijiy mamlakatlar tajribasida bu allaqachon ommalashgan usullardan ekan. Shu o'rinda nahotki chet mamlakatlarga gaz eksport qilayotgan mamlakatimizda o'z aholisiga yetarli gaz manbai bo'lmasa degan e'tirozlar ham yuribdi. Mutaxassisning ta'kidlashicha, yurtimizda aniq hisob-kitoblar asosida aholiga yetarli darajada gaz taqsimlangan bo'lsa-da, ayrim o'g'rincha foydalanuvchilarning hisobiga u o'z manziliga yetib bormayapti. Keng ko'lamda raqamlashtirish ishlari olib borilyapti. Onlayn shotchiklar o'rnatib borilmoqda, xabarlar bor. Davlat buni o'zining hisobidan 500 million dollardan ziyod pul sarflab, respublika bo'yicha har bir iste'molchilarning xonadoniga elektrik shotchiklar qo'yilyapti. Ya'ni hamma qancha gaz ishlatgan bo'lsa, shunchasiga to'lasin. Kelajakda o'sha o'g'irlarning hisobidan boshqalarga jabr bo'lmasin deb shotchiklar qo'yiladi. Mana har ikki tomonning fikrlarini ham eshitdik. Qishning sovuq kunida avvalo har bir xonadonning, ayniqsa shifoxonalar, maktab va bog'chalarning issiq bo'lishi muhim ekanini hisobga olsak, chindan ham muqobil varianti bo'lsa, tabiiy gazni tejaganimiz maqsadga muvofiq. Ammo buning zarurati va afzalligini avvalo yaxshilab tushunishimiz, so'ngra shunga mos harakat qilishimiz lozim.